Untamlar ustası Turg'unjon Ablat ustamni alayda taklif qildik. Turg'unjon ustam, sizning bu son programmamizga qimmatli vaqtingizni chiqarib qatnashganingizga ko'p rahmat aytamiz. Rahmat. Unda bo'lsa bu fursatdan foydalanib bizga qanday taom tayyorlashni ko'rsatib qo'ymoqchi bo'lasiz? Bizning Tumaris oliy mehmonxonamizning o'zgacha bo'lgan mayda pishirilgan meva go'sht qo'rimizni ko'pchilikka sunmoqchimiz. Ha, Tumaris oliy mehmonxonasining alayda o'zgacha bo'lgan meva go'sht qo'rimisi. Ha, meva go'sht qo'rimisi. Ha, ma'qul. Unda bo'lsa bu qo'rmoq ketirgan materiallarni bir materiallardan qo'y go'shti, sabzi, zanjibil, tuxum, piyoz kuki, yer yanqi, tetuqlardan tuz, oq mo'ch, zira talqini, kraxmal, 13 xil ta'mli tetuq qatorliqlar. Ha, bo'ldi. Bu yer yanqini xammo pishqmi yoki mayda pishirib olganmi? Yo'q, mayda emas, buni o'zimiz duxovkaga solib pishirib olgan. Ha, qanchalik vaqt pishirdi buni? Buni taxminan duxovkaning osti ustini 150 gradus tanshab, yarim soat atrofida pishirib bo'ldi. Yarim soatlar atrofida. Ham yer yanqini duxovkaga solib yarim soat atrofida pishiramdi. Bek mezlikda qilib ha. Hamsa boshlaytamdi? Boshlaytini. Ha, bo'ldi. Avval go'sht to'g'ralamiz. Ha, tayyorlagan go'shtimizni. Ha. Qanchalik go'sht ketadi bunga? O'zimiz miqdor ixtiyorimizga qarab ishlasak bo'ldi. Biz qilib to'g'rayotganmiz avvalo. Ha, avval biz qilib ushaq to'g'rab olamiz. Ha, qiymoq to'g'ragandek qiymoq to'g'ragandek. Şu çok kichikliga bo'ldi mana shuni. Yo'q, uni ushaq suv qo'ydimiz. Ushaq unni olib, to'mash oldiga suv qo'ydimiz. Mush fursatda Tumarisning alayda tamoqlarga eg'iztega olgan bo'ldik-da bizmi? Shunami? Shunda Tumarisga kelsangiz chuqum yaxshi tamoqlar, yaxshi mulozimat. Tumarisga bir bormasangiz zot qanday uqmaysiz zot. Ha, bo'ldi. Xudo chuqum berib qo'y. Mana endi ushaq suqib olsak. Taqdim ushaq qilib mana. Keyin ajoyib ish qildik ekan-sizlar. Qaramay turibmi qilamiz sizga dedik. Qaramay turibmi qilaman? Ha, bo'ldi, qarab qolaman buguncha. Endi savzinimi ushaq. Shuni o'xshash to'g'ramiz. O'xshash to'g'rab olamiz. Xo'lam savzini mandaq nefis to'g'rab olamiz. Endi buni qalamchaklarga qilib, ushaq qalamchi qilamiz. Bir inchik qilganmiz ha. Ketagan materiallarimi bek emasga buni ha? Ha, oddiy o'ylarda qilib sinab yeyishga. Aptikanda qolaylik. Endi buni ushaq ashdan qamaslashtirib, go'shtni to'g'ragan go'shtimizga. Nefis yalpaqlab to'g'ragan axir qancha nefis to'g'rasa qancha yaxshi bo'ladi. Bunimi to'g'ragan go'shtimizning yeniga elib aralashtiramiz. Endi zanjibilni yavaşlık to'g'riq to'g'raymiz. Avval yalpoqni olib, zanjibilni. Masalan, buning o'lchimi qanday bo'ldi? Masalan, qanchalik go'shtga qanchalik sabzi qo'shimiz, qanchalik zanjibil qo'shimiz degandek. Buningga go'sht jiqroq. Ha. Sabzi endan azroq. Endi zanjibil ashuna ta'mi tetiqdek bo'lsa bo'ldi. Ha. Hem de öyle adam da yetip yiyişke hem de öyle adam san çıkırak olsa çıkırak gidiyor. Bu zencilini başta uçak doğrandı. Uçak doğranımız. Zencilini adette doğraganda da qattiq qo'yib, oxirgi vaqtlarimizda qattiq. Buni rost degandek o'zining yo'li bo'yicha to'qilmalarining yo'li bo'yicha to'g'risi bak yumshoqgan bo'lsa, tartibsiga to'g'risi qattiqga to'g'rashgan absiz. To'g'ragan zanjibilni
Şu go'shtimizning yanıga olamiz. Endi piyoz ko'kini başınçılık şuşaq qilib to'g'raymiz. Endi buni qiymasini yasab olamiz. Ha, qana tayyorlaymiz. Tayyorlash uchun avval tuxumdan 2 tal chiqib, Seriqla ayqini bir xil chiqsaq bo'ldi, aralashtirib. Tuz. Oqmuch. Muvofiq miqdorda. 13 xil ta'mlik tezqudin sal ko'proq. 13 xil ta'mlik to'g'ri demakni aralashtirib yasagan to'g'ri demakmi bu? Ha. Ondan zir talqindan azroq qo'yib. Kraxmalni hozir samamdu? Sanmaymiz. Kraxmalni hozir ishlatmaymiz. Nimishqa? Chunki kraxmalni hozir qiyma qilib qo'ysak, qiymani qatirib qo'ydi. Ha. Hozir qiymani tayyorlab, qiymani aralashtiramiz. Baş suyuq materialdan faqat tuxumni ishlatamiz. Suv qatmaymiz. Ha, qiymani tayyorlab oldik. Qiymani tayyorlab aralashtirgan vaqtimizda cho'qim kuchtalab qiladi. Kuchlik. Qattiq urib aralashtirishimiz kerak. Nimish bunday qilamiz? Chunki ma qiymani berishmaydi. Ta'mlar bir-birisiga singib, ma pishgan vaqtimizda chechilib ketadi. Ha. Ta'mning hammaga singish uchun qiymani kuchtalab qiladi. Mana qiymam tayyor bo'ldi. Endi buni aslini mayli olamiz. Taxsining aslini mayli olamiz. Chaplashib qolmaydi, onda bo'lgan vaqtida. Taxsining aslini maylagan vaqtimizda tutib olmaydi taxsiga. Chuchigan may bilan maylamdiq yoki chuchimisin bo'laydi, ha? Chuchigan may bilan maylaymiz. Chuchigan may bilan maylaymiz. Mana bu qiymamiz tayyor bo'ldi. Qozon qaynadimi ustam? Ha, qozon qaynabdi. Ha. Qaynagan qozonimizga silib qanchalik vaqt to'laymiz? 20 minut dumsak bo'ldi. Pishamdi? 20 minut pishadi. Ha. Dehqonning qorni ko'ksida kangir ketgan itizda mehr va mehnatga qinib pishgan bug'doylarim. Sen bilan Subeydin burun didorlashqim keladi. Özümni yerda emas, saman yo'li dis qilyapman. Xamanda don emas, halol ajrimdan chaqnagan nurliq yulduzlarni so'rayapman. Seningdan ne'mat olimiga to'kilgan saodat yo'lisi meni murodimga yetkazdi. Ey bug'doylarim, sen Zarabshan bo'ylarida o'sib yetilib, aqida tugmanlarida oppoq qarga, nurliq yulduzga o'xshash tortilib chiqding. Shuni seni oq yulduz deb atadim. Sap altınğı perdaz yaraşmagandek sanımı akartkoş, küçeytköş, köptürgüşler yaraşmaydı. Ak yıldız yürüşlük onları. Şinjan Qızlar Kəsbi Məktibi zamanəvi oxutuş binasıga ən ilğar həm toluq bolğan oxu-oxutuş və əmli məşğulat əsləhələrinə, layaqətlik və təcrübəlik oxutucular qoşunuğa ega bolğan dövlət ilgilikidəki kəsbi texnika tərbiyələş bazası. Bu məktəb aşpazlik, pechini pranik tayyorlash, tikuvchilik, o'sin tuzash, chach yasash, kompyuter kasbi bo'yicha yil bo'yi o'quvchi qabul qiladi. Telefon 0991 261 0001. Qiymamiz pishqicha 20 minut atrofida biz barangini to'g'ri tayyor qilamiz. Bunimi qo'shamiz? Ha, buni qilib iste'mol qilamiz. Buni inchikqa to'g'raymiz. Inchikka. Qiymamiz dimlab pishaversin biz moyoqda. Barangini mayda pishirib olayni. Qozonni qizitib bo'lib, andan may qo'yamiz. Qanchalik qo'yamiz maydan? Maydan qancha qo'yganmiz? Maydan mush barangi cho'kichak bo'lsa bo'ldi. Cho'kichlikmi? Ha. Baranginimi? Buni qalam chiqib bo'lgandan keyin suvchilab qo'yganmiz-da. Meyimizmi qizib qopti? Bu suvdan ilib ustam bu suvdan ilib tursak pek paraslab ketadigan-ku, suv samsaq bo'lmanda. Suv samsaq bo'lmaydi. Nima bo'lmaydi? To'g'ram qalamchimizni suv samsaq qor birdan turib qolsa, qardab rangi. Bek paraslab ketdi-ku. Suv sağa, mayoq sağa vaqtimizda o'zimiz jiroqroq turib, avval cho'rlar mundaq selib suvdan undaroq saqitib yemasak bo'ladi ekan.
Rengim de sağağıcı boz buldu. Sargıyıp pişti boz buldu. Tayyorlagan balangizim pişti. Ustam 20 minut mu vaqt to'shdi ya? 20 minut 20 minut vaqtni to'shdi. Pishib qolgandi. Bu qiymimizni pishibdi. Voy, night apchiliklar yeyapmiz ku buni. Kimishlardan paydo. Buni endi Ha. to'g'raymiz. Shu taqsirda to'g'zib to'g'irsak bo'laveradi. To'g'zib to'g'rasak bo'lardi. To'g'ragan qiymimizni endi Ha. ibatni ishlatmagan kraxmalni endi ishlatamiz. Ha. Qachon ishlatakin deb men bu rahman. Hamma yerga ishla Hammaga surgandik. surtaymiz. Amdi bayi qatirib oldi degan to'g'ris amdi buni Endi qatiramiz. o'shtilib ketmay. O'tirib ketmaslik uchun Sen tutib turdi qang'ir bo'lib ekanda amdi. Ha. Buncha qamdi? tuxum bilan Tekshir aralashtirib olganda iqlan sirqini. Tuxumga milamdi? Tuxumga milaymiz. Minnat bo'lgan tuxumga Yariyaqini Yariyaqini. kalma. ha. Endi qanaqa qilamiz? Endi buni mayda bir qatam pishirib olamiz. Kesitamda xuna yerimni? Va qozon Kichikroq ekan. kerak bo'lganlik uchun ayrim pishasak bo'ldi. Mayni tushib bo'lgandan keyin salqamiz ha. May tushgandan yozi. Tushganda o't chiqqandaroq bo'ldi. To'ran o'tdi tushganda yoki. Normal o't bo'lsa bo'ldi. Buni ham normal. Normal o't bo'lsa bo'ldi. Buni nimishki salimiz samsaq bo'lmamda? Buni hamda qozonga mana sağa vaqtimizda asli tutib olmaslik uchun solamiz. U may o'g'ankin amaliyatim tutib olmaydi-ku. Ma asli chaplashib tutib olish ehtimolligi bor. Oilalar qilgan vaqtda hamda cho'ylda. Cho'yli silib bunday qilsak bo'ldi. Cho'yliq salsak Cho'yliq lekin salsak. menda shaklimda tuz chiroyli Tuz chiroyli chiqmaydi. chiqmaydi. Maymaq chiqib qoldi. May tushib bo'lgandan keyin salamda qo'ying. Ha, may tushib bo'lgandan yozi 70% tushganda yasasak bo'ldi. 70%. Ha. Ha. Qanchalik vaqt taqlaymiz? Mayda? Ha, yer yanqi sal qizarg'ich bo'lsa bo'ldi. Ha. Limmo tayyor bo'ldi. Bambuk tordan asta emalamiz. Bambuk tordan. Cho'ylan orolni o'ynayotganda bu ha. Ha, asosiy. Buni qanaqa qilamiz? Buni hamda Kesib olganmiz. kesib olamiz. Mavi bayi biz mayda dog'lab olgan barang Barang qalamiz. qalamiz. İhman aldirki do'stlar, mana Turg'unjon ustam bizga o'sha Tumaris Ali Mehmonsaroyining alayda o'zgacha tamlik mayda pishirilgan meva go'sht qo'rimisining tayyorlanish usulini ko'rsatib berdi. Mana bu qo'rimimiz tayyor bo'ldi. Qarshisi shunday chiroyli. Bu ko'ktatlar zinnat uchun qo'yilgan ko'ktatlarmi? Rasmi yog'ami bu? Ras. Rostga yis bo'ldi ha? Ha, yapaqni hozir bo'lmasa. Ya bo'ldi, satib qolgandigan yalasam. Amsa bu qo'rimining bir alayligini bir deb beramiz usta. Buning alohidligi birinchidan churak, Ha. ikkinchidan mizlik, uchinchidan oziqlik qimmati intayin yuqori. Ha. Churuk, oziqlik qimmati yuqori, intayin mezlik. Mizlik bo'ldi. Ha. Nimishqa bu pek mezlik chunki ilqi 10 Do'rdamallarni xil tamlik. do'rdamal. Do'rdamekni qo'shatib emasmi? Ha, shu mezlikni yapaqsam bulamdi ya. Bo'ldi. Buni avval Bak ichib ketdi qo'zqo. buni avval yeyish uchun Ha. qizilmish qiyam bilan Ha. Chuqur mush qiyam bilan yamdiq. mush qiyam bilan yesak bo'ldi, qiyam bo'lmasa o'zini yesak bo'ldi. Ha. O'zining ehtiyoji qarta. o'zining ehtiyoji qarta. Ishtasi qarta yesi bo'ldi ekanda, ochiq yeyishni yaxshi ko'rdiganlar. Mana bundaq mush qiyamlar. Odat o'zimiz uyda so'qib tayyorlagan mush qiyamlar bilan qilsak bo'ldi, ha? Yesak bo'ldi ekan. Ochiq yeyishni yaxshi ko'rmaydiganlar, saptan bilan yeyishni yaxshi ko'rdiganlar.
İşte istemal qilsa bo'ldi ekan. Men qanday qilib baqay, ish kelsin qilib baqayman. Ye baqay ya. Bek mezlikka zirnan ta'mi bek kerak. Kuchli bo'ldi ekan ha. Raslar ko'rarman do'stlar, bek ta'mlikka oziqlik qimmatini aytib yuqorga bu tamoqning. Cho'nglarning bulamdimi shu, yoshlarning ushaqlarning hammasining yeshiga muvofiq keldi ekan. Mencha bu go'shtni mayli qiymasini bek ushaq to'g'ri tayyorladingiz emasmi? Bu cho'nglar bilan ushaqlarning yeshiga bekrak mos kelamdikin deb o'yladim endi. Endi bunda esil tamoqni insanlar armonda qilsizlar, men hozirroq yetib qo'ydim. Amsa yigis bala tumaris qilib bo'lamdi yoki bo'lmasa o'zi uyda sinab yiqishni xohlaydiganlar bo'lsa, uyda sinab ko'rib baqsanglar bo'ldi. Haqiqatan bek ta'mlikka.